Любой biznes mijozlarni og'riqlar va ehtiyoj atrofida paydo bo'ladi. Yaxshi marketolog natijaga javob beradigan marketolog. Balkim kelajakda bizda marketing xodimlariga unaqa ehtiyoj qolmas. Biznesning asosiy vazifasi pul topish. Nol byudjet bilan ham marketing qilsa bo'lar ekan. Sun'iy intellektda hozir biznesni deyarli hamma jarayonga kirib ketadi. Uni auditoriyasi agar umuman televizor ko'rmaydigan bo'lsa, marketolog televideniyada reklamaga pul tikishimiz kerak deydigan bo'lsa, bu xiyonat. Lekin marketolog bilib turibdi, marketing bilmasligi. Bilmaydimi? Bo'ldi. Reja, ChatGPT yo bu yoqda mana oki Marketing o'zi nimadan boshlanishi kerak? tadqiqotda. 2025-yili men $1 million oborot qildim. Shunda $200 ming men sof foydam bor. Hozir hammamiz bilganimiz shu Instagramda target yoqish. Lekin nima uchun safiya bo'lib ketdi? O'zi eng katta marketolog biz egasi. CRM zamon keldi, lekin CRMni ishlata olmayapti. To'kdan shu bo'ladi, marketing va sotuv bo'limi. Men sifatli olib kirdim, bu yo'q sifatsiz. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Business Breakfast loyihasi va men Ravshan Isroilov. Bugun sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi mehmonimiz hamma uchun juda ham tanish, marketing olamidagi birinchi raqamli marketingchilardan ekan bo'ladi. Farhod aka Kamilovni taklif qilganmiz. Xush kelibsiz. Bugun siz bilan Xudo xolasa muxlislarimizga marketing, sotuv va umuman zamonaviy biznes olamidagi nima yangiliklar bo'lyapti, shular haqida gaplashamiz. Juda yaxshi. Umid qilamiz hamma uchun qiziqarli bo'ladi. O'zingizlarning izohinglarni davomli yozib turasizlar. Biz uchun juda ham muhim savollaringiz bo'lsa berib turasizlar. Biza Farhod akalar bilan Xudo xolasa ham suhbatni, ham nonushtani boshlaymiz. Xush kelibsiz Farhod aka. Xushvaqt bo'ling. Yaxshi keldingiz. Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Charchamayapsiz? Xizmatlar qanaqa? Uychilar? Yo'q, hammasi yaxshi. Rahmat. Sizni ko'p podkastlaringizni ko'rganman va o'tda o'sha kommentariyada berayotgan savollari, izohlar juda qiziqarli. Agar qarshiligingiz bo'lmasa, bu yerda yaxshi shu savol, o'sha kommentariy berayotgan savoliga bitta tanlab, o'sha konkurs asosida bitta bizdan sovg'a bo'ladi. Zo'r. Mana hozir Farhod akam e'lon qilganlari umuman izohda agar yaxshi savol bo'lsa, bu savol javob ham beramiz. Savolga ham javob beradilar va o'sha bularning ko'nglaridan olgan savolga sovg'alari ham, hadyalari ham bo'lar ekan. Menimcha ayni izohlarda chiroyli savol berish payti keldi. Bu yerda sovg'a nima, qanaqa sovg'a bo'ladi deb savol bo'ladigan bo'lsa, agar biz egasi bo'lsa, unga alohida, agar marketolog bo'lsa, unga alohida sovg'a bo'ladi. Ya'ni bu yerda bizlarning mijoz ehtiyojlariga marketolog bo'lib turib, mijozlarning ehtiyojlariga sovg'a beramiz. Boshlanishi yomon emas menimcha. Ham biznes egasiga, ham marketologlarga sifatli savollarni saqlab qo'ygan bo'lsanglar, ana beradigan paytimizga keldi. Farhod aka, bizda endi faqat gap emasda, nonushta ham qilamiz. Qarang, mana qanaqa chiroyli taomlardan berib qo'yishgan. Biz Riski завтра deyiladimi shu? Business breakfast'imizning asosiy homiysi o'zi Bosfor Family restorani. Biz bu restoranda taomlanishni yaxshi ko'ramiz va ayni ma'muriyatga biz o'zimizning minnatdorchiligimizni bilan bildiramiz. Shunaqa muhtasham joyda shunaqa shirin taomlarni bizga yetkazib turishganligi uchun boshqalarga ham tavsiya qilib qolamiz. Albatta. Farhod aka, choydan oling. Dasturxonga qarang. Ana bular nonushtaga chaqirdi deb faqatgina ana savol berib mana savol javob bilan qiyinar ekan men. Mana Farhod aka shu o'rinda birinchi savolimni beradigan bo'lsak, podkastlarimizdan birida Alisher Isayevni chaqirgan edik. Ular ham sotuv, ham marketing yo'nalishida o'ziga yarasha katta tajribalari bor. Shunda ular aytgandilarki, yaxshi marketolog bu xuddi jin kabidir deganlar. Ya'ni hamma uni borligini eshitgan, lekin hech kim ko'rmagan degandek. Ya'ni bu gapning ma'nosi shuki, hozirgi paytda yaxshi marketolog topish juda ham qiyin degan ma'noda gapirganlar. O'shaning uchun demoqchi bo'lganimki, yaxshi marketolog o'zi qanaqa xususiyatlarga ega bo'lishi kerak va o'zi umuman yaxshi marketologga hozirgi zamonaviy biznesdagi ahamiyati qanchalik? Mana shu narsa to'g'risida gaplashsak. Yaxshi marketolog, men agar Alisher Isayev shu jin kabi degan bo'lsa, men aytaman, qizil kitobga kiritilgan. Faqat o'sha qizil kitobda ko'rasiz, o'sha kim ekan bu. Haqiqatan agar mana shu savolga javob berishdan oldin, mana ish qidirayotgan uchun maxsus saytlar bo'ladi. Mana Headhunter deymizmi, boshqa deymizmi, ochsangiz marketolog qidirayotgan kompaniya 1000 ta, balki anaqa rezyume tashlayotgan 1000 bitta. Ya'ni bir-biriga anaqa примерно bir xil son. Lekin baribir ko'p kompaniyaga marketolog kerak bo'ladi va ko'p marketolog ish qidiradi. Yaxshi marketolog mening nazarimda birinchi navbatda o'zi ishga kirayotganda biz egasi, ya'ni kompaniya bundan nima talab qilayotganini bilish kerak. Men o'zim shogirdlarga aytaman, loyiha otganingizda yoki
ishga kirayotganingizda biznes egasidan birinchi suhbatda, hali ishga kirmadingiz, birinchi suhbatda mendan nima talab qilyapsiz? Menda qanaqa vazifalar bor va qaysi KPIlar bor? Mana shu savolchi keyingi problemani shu oldini oladi. Ya'ni men demoqchi bo'lganim bu yerda marketolog o'zi oldindan bilsa nima talab qilayotganini. Meni kuchim yetadi yoki yo'qmi? Birinchi navbatda kuchi yetadiganini proyekt olish kerak. Ingliz tilida gap borda, fake it till you make it. Hozir boshlayman, bu yoqda xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Da, xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketishi mumkin, lekin bu yoqda vaqt ketyapti, pul ketyapti, boshqa ketyapti. Shuning uchun yaxshi marketolog o'zi vazifasini bilishi kerak va nimasiga javob berayotganini aniq bilishi kerak. Uch yo'l birligi bo'lishi KPI. Men yaxshi ishladim yoki yo'qmi? Ya'ni marketolog ishga kirayotganda yoki loyiha olayotganda bizda bir oydan keyin siz bilan mana shu o'tirib, rahmat Farhod aka yoki rahmat Ravshan aka, siz bilan yaxshi ishladik deyishingiz uchun qanaqa natijaga erishishim kerak? Bu savol nima uchun beriladi? Chunki biz egasi marketing ko'p biz egalari marketing haqida tushuncha yo'q. Menga faqat SMM qilib ber deydi. Yoki bloger chaqirib turasan deydi, yoki podkast olasan deydi. Chunki biz egalari bilim shu. Bu demoqchi bo'lgani hozir Farhod aka, chunki ko'p biznesmenlarning og'irig'i bor-da. Hali siz aytganingizdek, marketing kerakligini tushunishadi biznes egalari, lekin shuni mutaxassisini topolmay qiynalishadi. Va o'sha rezyume berganda ham katta oyliklar va'da qilib chaqirishadi, ya'ni mutaxassis keladi degan. Lekin afsuski kimnidir olishadi-da, 2 oy, 3 oy ishlatishgandan keyin bo'shatishga majbur bo'lishadi. Ya'ni undan kutgan narsa erishmagandan keyin. Da. Bu bilan o'sha tajribasi bor. Lekin bu xatolar oldini olish uchun o'zi juda ko'p instrumentlari bor. Mana shu asosiy savolingizga javob beray. Yaxshi marketolog natijaga javob beradigan marketolog. Natija nima degani? Sotuvga. Bo'ldi, tamom. Tema yopildi. Men kameraga aytishim mumkin. Sotuvga javob berish kerak 100%. Ya'ni marketologning birinchi vazifasi natijaga berish kerak. Sotuvga bilvosita va bevosita javob berish mumkin, lekin baribir javob beradi. Kimdir aytishi mumkin, marketolog, men sotmayman-ku. Men sotuvchi emasman. Men sotuvchi emasman-da, lekin o'zi masalan agar marketolog bo'lsangiz, agar marketolog fan sifatida ko'rib chiqayotgan bo'lsangiz, uni 3-funksiyasi sotuv funksiyasi. Baribir sotuvga javob berishing kerak. Bilvosita yo bevosita, chunki olib kelayotgan lead trafiklar oqimi sen javob berasan. Iltimos javob bergan. Va biznesmenga hozir faqat leadlarga, oqimiga javob beradigan marketolog kerak emas. Sotuvgacha javob berish kerak. Marketologchi bilasizmi, o'zi mana ko'pchilikda, mana biz ko'chada o'sganmiz, siz ham ko'chada, mana ko'p ko'chadagi tushunchalar ishga olib kiradi. Hozir sotuv yaxshi ishlamayapti, sotsam, men sotqinlik bo'laman. To'xtang, bu omonatdagi narsa-ku. Sen aytishing kerak sotuvchi, bor rahbarga aytmagan, sotuvchiga sen yaxshi sotmayapsan, men eshitishdan qo'ng'iroqlaring, menimcha yaxshi bo'lmayapti. Yoki bu sotuvchi aytish kerak, hurmatli marketolog, olib kirayotgan lead sifatsiz. Mana shunaqa qilish kerak, boshqa qilish kerak. Ya'ni bu yerda hamkorlik asosida o'sha ish yaxshi bo'ladi. Endi to'g'ri aytasiz, biznes egalari o'zi yaxshi marketolog bilmasligi o'zi dardi borda, menga tezda sotuv kerak. Unga pul kerak-ku. Ya'ni biznesning asosiy vazifasi pul topish. Bu normal holat. Endi biznes egasi aytyapti, menga SMM qilgan, podkast qilgan, bloger olib kelgan. Lekin marketolog bilib turibdi, marketing bilmasligi. Shundan foydalanmaslik kerak. Ko'pchilik fond shundan foydalanadi. Bilmaydimi? Ha, deydi. Zona komforti chiqishi bo'ldi. Reja, ChatGPT yo'q bu qilmaydi, aka. Bu yo'q. Og'ayni, sen aytishing kerak. O bilmaydimi? Aytishing kerak. Meni vazifam shu. Ertaga baribir tushunmovchilikka olib keladi. Chunki baribir senda aqlliroq kelish mumkin. Aytadi, Farhod, menimcha noto'g'ri qilding. Menimcha bilarding shuni qilishni, lekin qilmading. Shunaqa. Sen mutaxassis sifatida buni shunga olib kelishni bilarding, lekin qilmading. Bilib turib shu yo'ldan yurding. Bu xiyonat-da. Bu xiyonat. Chunki masalan biznes egalari o'sha marketing mutaxassisini biladi deb shu odamning aytgan gapiga kirib pul tikishadi. Shunaqa. Reklamaga pul tikadi. Masalan, uni auditoriyasi agar umuman televizor ko'rmaydigan bo'lsa, marketolog televideniyada reklamaga pul tikishimiz kerak deydigan bo'lsa, bu xiyonat. Ya'ni marketologchilarga biz iltimos qilamiz, hammasi uchun emas, shu insof talab qilinayotganlariga biznes rahbarlarining sizlarga bo'lgan ishonchini yer bilan bitta qilmanglar. Ya'ni siz o'zingiz to'g'ri yo'lga ko'rsatishingiz kerak. Bu endi biznesmenlar mana shu o'sha opti, negativ opit bo'lganligi uchun tajribasi bor, o'sha mana shunaqa bir qo'shto'novchi marketolog o'chib, tak, men marketing o'rganmasam bo'lmaydi. Shuning uchun kursga boradi, ustoz topadi, YouTube qaraydi, klubga borishadi. O'sha bilimni, yangi bilim olish kerak.
Ya'ni o'sha eski bilimlar bilan hozir eshik o'sha eski kal bilan eshik ocholmayapti-da. Ishlari to'g'ri kelmayapti. Tak, to'xtam. Mani auditoriyam kim? Konkurentlar bor. Chunki 3 yil, 5 yil, 10 yil oldin ochgan biznesni vaziyat boshqa boshqacha edi. Hozir mutlaqo boshqacha bo'ldi. Hozir o'zi sun'iy intellekt paydo bo'lishi mana shu teskari bo'lib ketdi hammasi. Shuning biz bastan o'sha haligi trendda yurishimiz kerak. Trendda degani hozirgi nima instrument bor, bu instrumentlar mani biznesimga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Men bundan ishlata olamanmi yoki yo'qmi? Shu biznes egasi bilimni olish kerak. Xuddi shunaqa. Endi hozir hamma bilim olishga majbur, bilimli bo'lmasangiz bo'lmaydi. Shu orada agar sotuv va marketing yo'nalishida o'zingizlarni biliminglarni oshirmoqchi bo'lsanglar, men sizlarga respublikada yagona bo'lgan M-Factory Business maktabiga kelib o'qishinglarni tavsiya qilaman. Bizning bu maktabimizda har xil mavqe uchun, sotuv menejerlari uchun, sotuv bo'limi rahbarlari, biznes egalari uchun alohida kurslar tashkil qilingan. Biliminglarni bemalol oshirishinglar mumkin. Quyidagi telefon raqamlari va profillarga murojaat qilishinglar mumkin bo'ladi. Shu orada Farhod aka, hammamizda shakllanib qolgan ba'zi bir fikrlar bor. Ya'ni agar men reklamani qilsam, Instagramda sotuvim oshib ketadi. Yo bo'lmasam ko'chada banner qilsam, mana shu men uchun marketing deb marketing haqidagi noto'g'ri tushunchalar shakllanib qolgan. Shu noto'g'ri shakllangan marketing tushunchalari haqida fikringiz qanaqa? Bu balki noto'g'ri emas, bu yerdacha anaqa to'liq ma'lumot emas. Demak, ya'ni ilmsiz. Bu yerdacha bilasizmi, marketingda mana ko'pchilik nima qilishadi? Mana marketing kerak degandan keyin yo SMM, bloger, keyin bu targib yo'q olsa 4 ta 5 ta instrumentdan foydalanish mumkin. Mana shu narsani marketing deb o'ylaymiz-da biz. To'liq marketing deb o'ylaymiz. Lekin bundan tashqari yana 1000 ta instrument bor. Marketing o'zi nimadan boshlanishi kerak? Tadqiqotdan. Ya'ni tahlildan, o'rganishdan boshlash. Shunaqa. Mana marketing o'zi nima? Marketing bu degani o'zi mijozlarni ehtiyojini aniqlash, ular bormi, og'riqlarni bilish va ularga yechim berish kerak. Tasavvur qiling, mana hozir konkurensiya avjiga chiqyapti. Konkurensiya qolmagan yo'nalish qolmadi. Monopoliya bo'lmasa agar. Tasavvur qiling, mana mijoz bitta shu binoga kiryapti, uni oldida 10 ta eshik bor. O'sha 10 ta vыбор bor. Qaysi eshik ochib kiradi, yo prosta ahamiyat berish mumkin yoki mana ahamiyat bermasligi mumkin. O'sha mijoz qaysi eshikka kirishini bu yerda biznes egalariga bog'liq, o'sha marketologga bog'liq. Biz shu yerdamiz, bari ko'tarib, shu yerdamiz, bizga ham ahamiyat bering davr keldi. Endi hamma bir xil narsa qilayotgan bo'lsa, o'sha sharoit hamma bir xil bo'ladi. Shuning uchun marketolog bu yerda nimadir boshqacha qilish kerak. Boshqa instrumentdan foydalanish kerak. Boshqa instrumentdan foydalanish uchun bilim bo'lish kerak. No tadqiqotda biza tadqiqot asosida butun marketing boshlanadi va tadqiqotdan boshlab o'sha ehtiyojlarni aniqlaymiz. Meni asosiy mijozlarim kim? Keyingi yilda 2026-yilda meni mijozlar kim bo'ladi? Ularning ehtiyoji nima? Bilishimiz kerak. Chunki biz reja qilamiz, to'xta. 2025-yilda men $1 million oborot qildim. Shunda $200,000 men sof foydam bor. Yaxshi, zo'r, yaxshi. 2026-yilda endi qanaqa bo'ladi? $2,000 qilaman va sof foyda $400,000 bo'ladi. O, как раз uchastka quraman. Yomon emas. Hammamiz yaxshi niyat bilan yuramiz. Shunaqa. Lekin bu yo'q endi o'sha 2 million nima hisobiga? Sani auditoriya o'zi yetarlimi yoki yo'qmi? Shu 2 million tortadigan, chunki o'rta chekim o'zi 100,000 so'm bo'lsa agar yoki $100 bo'lsa yetadimi yoki yo'qmi? Boshqa konkurentlaring bor. Sandan zo'r konkurentlar bor. O'sha hammasi o'rganib chiqib to'xta. 2 million emas, balkim 1,5 million qilishim mumkin deydi. Yoki 1 million qilsam katta gap deyish mumkin. Yoki o'sha 1,5 qilishim uchun to'xtaman yoki boshqa bozorga chiqishim kerak yoki boshqacha yana bir assortimentni ishlab chiqarishim kerak. Ozgina kreativ ishlatishimiz kerak. Kreativ tadqiqotlar asosida. Kreativ tadqiqot asosida, ya'ni bozorga nima kerak bo'lsa, nima talab bo'lsa, o'shani berish kerak. Ikkita variant bor. Yoki bizni mijozlarni ongini o'zgartiramiz yoki mijoz xohlayotgan narsani berishimiz kerak. Ongni o'zgartirish uchun bizda imkoniyati yo'q. Ko'pchilik biznesda imkoniyati yo'q, chunki pul ketadi. To mana yangi narsa paydo bo'ldi, bizda to uni reklama qilguncha boshqa vaqt ketadi, boshqa bizda ko'chirma production juda zo'r ishlaydi, bilasiz. Agar kimdir nima qilayotgan bo'lsa, o zo'r ishlayapti. Olib kir. Shuning uchun sodda aniqa oson biznes ko'chirish oson bo'lib qoladi. Va bu yerda tadbirkorlar birinchi navbatda mani auditoriya kim, nima ehtiyojlar bor, tadqiqot o'rganib chiqib, konkurent bo'lib olib, bozor trendni tahlil qilib, demak
bu narsa kerak. Lekin bu narsa kerak deb tadqiqot orqali etsa boshqa gap. Lekin просто biznes boshlayotganda tak kechqurun ishdan qaytgandan keyin tak biznes qilmasam bo'lmaydi. Tak bu narsani mana qo'shib shu narsani qilyapti. Mana shu narsa qilaman deydi. Premyer hisob-kitob qiladi. O'zi Malibu oldida, xayolida bu yoqda keyin problemaga uchishdi, keyin bu yoq bankrot bo'lib ketishi mumkin. Va xuddi shu gapingizga mana sizlar Farhod aka, haqiqatda bu fikr odamlarda bekorga shakllanib qolmaganda, chunki O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin 90-yillarning bosh to'g'risida gapiryapman. Ishlab chiqarish juda ham past bo'lgan paytda kimni ishlab chiqarish sexi bo'ladigan bo'lsa, mahsuloti bor bo'lsa, u sotuvni qanaqa amalga oshiraman deb ortiqcha o'ylab o'tirmagan, chunki talabgorlar ko'p bo'lgan. Turkiyaga borib kelayotganlar, Xitoyga borib kelayotgan odamlar sanoqli bo'lgan. Ularni olib kelayotgan mahsulotini sotishda ularda qiyinchilik bo'lmagan. Hozir endi hammaning imkoniyati bor paytda, ishlab chiqarish korxonalari juda ham tiqilib ketgan paytda, ana endi biz ayni marketingni o'rganib, uni to'g'ri instrumentlardan foydalanadigan paytimiz keldi. Hozir mana Farhod akamiz aytganlaridek, marketing bu o'rtoqlar, bu SMMshga yurg'izishni o'zi emas. Marketing bu faqatgina ko'chada bir reklama berish emas. Marketing eng avvalo tahlildan, bozor o'rganishdan, tovarni to'g'ri tatbiq qilishdan boshlanadi deb mana to'g'ri maslahatlar beryaptilar. Bu shu gapingizga ozgina qo'shimcha gapim bor edi. O'zi marketing bu fan va bu marketingda o'zi 4 ta funksiyasi bor. Ketma-ket ketyapti. Tahlil qilish, tahlildan keyin mahsulot yaratish yoki xizmat yaratish, sotish va nazorat qilish. Mana shu 4 ta narsani bilishimiz kerak. Bilishimiz kerak. Ko'pchilikda ishlab chiqarishdan boshlanadi, sota olmay, keyin tahlilga o'tadi. Vaqt ketdi, pul ketdi, ketma-ketlik noto'g'ri bu. Shunaqa. Farhod aka mana shu joyda savol ketidan savol ochiladi-ku. Hozir mana Farhod aka oxirgi tendensiyalar bo'yicha sun'iy intellekt, AI, ChatGPT bizani har doim ishlatayotgan so'zlarimizga aylanib qoldi. Bu bizani hayotimizga juda ham jadal kirib keldi. Bizani marketing bo'limi ayni shu sun'iy intellektdan faol ishlashni boshlashdi. Tahlillarni, qanaqadir instrumentlarni, tavsiyalarni hammasini endi biz sun'iy intellektga murojaat qilib olishni boshladik. Shunaqa. Marketingga kelajagi qanaqa bo'ladi? Balkim kelajakda bizda marketing xodimlariga unaqa ehtiyoj qolmas. Sizning fikringiz shu yo'nalishda? Hali bor deb o'ylayman. Hamma o'zi ishda qoladi, hali qo'rqish kerak emas. Balkimdir faqat hozir ziyon tegayotgan joyi operator bo'lishi mumkin. Keyinchalik bosqichda dizaynerlar bo'lishi mumkin. Shunga kelyapti, lekin hali bor. Chunki sun'iy intellekt rivojlanib ketyapti, lekin hozir baribir biznes talabiga to'g'ri keladigan 100% topadigan hali yechimi yo'q. Lekin bu yerda dizayner o'zi qilgan ishiga yoki operator o'zi qilgan ishiga marketing sun'iy intellekt ishlatsa, o'shandan zo'r, yaxshi, manfaatli kontent chiqadi. Endi sun'iy intellekt ChatGPTdan faqat iborat emas-ku. Buni boshqacha ham ishlatsa bo'ladi. Mana aytasiz tahlilidan. Birinchi navbatda mana pulli reklama yoqamiz, target deymiz. Target o'zi natijani tahlil qiladigan sun'iy intellekt bor. O'sha ChatGPTga murojaat qilsak bo'ladi yoki maxsus sun'iy intellekt bor. O'sha orqali ko'p foydani olsa bo'ladi. Endi bu yerda sun'iy intellektda hozir biznesda deyarli hamma jarayonga kirib kelyapti. Kerak bo'lsa, mis trublar ishlab chiqarishga ham bitta mana O'zbekiston anaqa texno o'sha eski tapoch joyda anaqa o'sha mis qurlarni ishlab chiqaradigan katta bir sexi bor. O'sha yerga ham joriy qilishyapti sun'iy intellektda. ERPga orqali. Производство o'sha отдел качества sifatni to'g'ri kelyaptimi, QR kod xullas o'z tizimi bor. Men aytmoqchi bo'lganim, shuni sun'iy intellektdan men qanaqa foydalansam bo'ladi? Biz egasi bir o'ziga savol bersa. Agar shu savol javob bermasa, YouTube'da juda ko'p ma'lumot bor manfaatli yoki qanaqa biladigan odamga murojaat qilsa, o'shani sizga hammasini tushuntirib beradi. Agar sotuv va marketing keladigan bo'lsa, birinchi navbatda marketing o'sha kommentariyaga yoki direktga yozayotganda avtomatik ravishda javob berish mumkin. Kerak bo'lgan iboralarni ishlatib javob beriladi. Sirazu shu zahoti bilan javob berish mumkin. Esingizda bormi? Direkt yozsangiz soatlab, kunlab javob bermas. Shunaqa. Birinchi shu. Bu customer service deydi. O'shani Alisher Rustamov anaqasi zonada o'sha klientskiy servisda o'shani anaqa servis ko'rsatish, tezroq javob berish. Chunki siz tezroq javob bermasangiz, konkurentingiz bor.
albatta. qarab turadi, shuni binokllarda to'xtab, bu mani mijozim, mani olib qo'yaman deydi. Kommentariyaga javob berish. Keyin sotuv voronkaga keladigan bo'lsak, o'zi tushayotgan lidlar sifatlimi yoki sifatsizmi? Ko'pchilik shunaqa muammo bor. To'qnashuv bo'ladi, marketing va sotuv bo'limi. Men sifatli lid olib kirdim, bu yo sifatsiz. Vaholanki bu yerda ikkalasidan muammo bor. Mana shu joyda ham siz bitta yaxshi mavzuni ko'tardingiz. Bizda har doim sotuv bo'limi bilan marketing bo'limini orasidagi ko'rinmaydigan yo ba'zan ko'rinadigan jangu jadal bor. Ya'ni marketingchilarning ishi, men sizga lidlarni olib kelib berdim reja bo'yicha, siz ularni ushlab qola olmadingiz. Siz ularni sotuvini amalga oshira olmaysiz, ayb sizda. Ular aytishadiki, qanaqa umuman molimga qiziqmagan molga men odamga qanaqa sotaman. Ya'ni shuni chiziqlari, ya'ni chegaralari qayerda? Zo'r savol bo'ldi. Ravshanki, bilasizmi, bu kakas men sun'iy intellektga ulanib javob beraman. Birinchi navbatda biznes egasi mana ikkita olov, marketing va sotuv qolib ketmasligi uchun aniq qoidalarni ishlab chiqish kerak. Ya'ni biznes tizimlashtirishga kelyapmiz. Biznes tizimlashtirishimiz kerak. Bu nima ekan bu tizimlashtirish? Bu degani biznes egasi yoki xodimning kayfiyatiga emas, aniq standart qoidalarga bo'yicha ishlash. Bu ko'pchilik bilishadi, qilishimiz kerak-da, qilishimiz kerak, qilishmaydi, lekin qilishmaydi. Biz egasi shuni qilib, ChatGPT orqali bo'ladimi, boshqa orqali, lekin qilish kerak. Marketing nima ish qiladi? Lidlarni jalb qilayotganda va sotib qilayotgan sotuvchilar nima qilish kerak? Aniq yozib chiqib vazifalarni qo'liga beradi. Bu yozma shaklda bo'lishi kerak. 100%. Chunki bu bergan narsani beradi, yodlab chiqasan va menga attestatsiya topshirasan. Hozir mana ahamiyat berishingiz kerak bo'lgan narsa, sotuv bo'limi xodimlarini ham, marketing bo'limi xodimlarini ham qiladigan vazifalar reglament shaklida hammasi yozma ravishda, bosqich 1, 2, 3 deb yozilgan punktlari bo'lishi kerak. Bu birinchidan. Keyin bilamizki, o'zi biznes, любой biznes mijozlarni og'riqlar va ehtiyoj atrofida paydo bo'ladi. Agar biz ehtiyojni yopa olmasak, bizga mijoz kelib pul to'lamaydi. Bu tabiiy narsa-ku. Endi biz egasi ana Superman plash kiyib, marketolog va sotuvchini o'tkazib, mijozni savdo yo'li deydi, o'sha customer journey mapni chizish kerak. Mijozimda hali mijoz emas, lead deymiz, o'sha ehtiyoj paydo bo'lgandan keyin birinchi tashlayotgan qadamlar qanaqa? Bu tadqiqot orqali. Marketolog shuni menga bilib berasan. Yes, o'rtoq boshliq ketdi dalaga, ketmon oladi, chopadi, aniqlab tadqiqot o'tkazib, keyin aytadi. Bosqichlar shunaqa. Chunki sotuvchi shu ish qilmaydi. Marketolog beradi. Customer journey map, ya'ni shu mijozni savdo yo'li. Ehtiyoj paydo bo'ldi, to bu ehtiyoj qondiruvchi qaysi bosqichdan o'tadi? Marketolog berdi. Rahmat, marketolog. Endi mamtgacha marketolog javob beradi. Mamtgacha sotuvchi javob beradi. Mamtgacha account manager. Account manager agar misol uchun подпискali model bo'lsa, пожалуйста. Agar lekin sotuvchi и marketolog javob berish kerak. Demak, hammasini o'zini vazifa chegarasi aniq, tiniq belgilab qo'yilgan bo'lishi shart. 100% deyish ham kam, 1000%. 1000%. Bo'lmasam bu jang hech qachon tugamaydi yani. Qarang, mana bitta misol, Safiya brend bor. Safiya brend paydo bo'layotgan paytda qolgan ham konditor, shu qandolat brendlar ham bo'lgan. Lekin nima uchun Safiya bo'lib ketdi? Ayniqsa shu tizim joriy qilingan uchun. Demak, bu yerda avtomatizatsiya, tizimlashtirish, hammasi maromiga yetkazilgan. O'sha Kaizen tizim joriy qilgandan keyin pastdan ustida ishlayapti, lekin hammasi hozirga tushiryapti, o'rgatyapti, attestatsiya o'tkazyapti. Attestatsiya o'tmaganlar ogohlantiradi, vaqt beradi. Just business. Mana shu Kaizen bo'yicha, Kaizenni men bilishim bo'yicha, ma'lumotim bo'yicha muvaffaqiyatli ishlata olgan bitta Safiyani bilaman. Boshqa misollar ham bormi? Ya'ni shularni ketidan ketib, biz ham Kaizen qilishimiz kerak ekan, shuni biz tushundik, bizga foydasi bor ekan deganlar bormi, misol uchun? Men ham eshitmaganman. Bordir. Men yo'q deya olmayman, lekin faqat Safiyani bilaman. Faqat Safiya bilaman, chunki 2023-yilda, shu 2023-yilda men ular bilan ishlaganimda, ular Kaizen konferensiya o'tkazganda o'sha faqat Safiya bo'lgan. Balki o'shandan keyin yana kimdir Kaizen o'rnatgan bo'lishi mumkin, joriy qilgan bo'lishi mumkin, lekin o'zi men eshitmaganman. Lekin bu Kaizen degani u har bitta proses ustida ishlash degan. Постоянно улучшение, doimiy siz yaxshilab borishingiz kerak jarayonlaringizni. Soatdan soatga. Постоянно shunaqa, shu doimiy ravishda bo'ladi. Endi
men aytmoqchi bo'lganim mana Burger King deymiz mana, mana hozir kirib keldi Burger King bizga. Hozir nechta anaqa savdo nuqtalari bor. U bitta sevgiga taqalmagan-ku, o'zi sistema bo'lganligi uchun bu biznes ishlayapti. Shunaqa. Yoki KFC kirayotganda esingizda bormi, 5 minut ichida zakaz beradi. Biz как так berdik. Bu hammasi tizim borligi degani yozma ravishda har bitta biznes o'yinchida, ya'ni biznes anaqa xodimda aniq reglament, qoida bor. O'sha bo'yicha ishlaydi. Ha, zo'r. Marketolog sotuvchi bo'lish shart. Yoki bo'lmasa problem ustiga problem bo'lgan. O'sha bilasizmi anaqa biznes muvaffaqiyati nimasiga bog'liq. Biz egasi agar misol uchun bor energiya ichki resursga emas, tashqi resursga ishlatsa, mijozlar jalb qilib, o'sha tashqi resursga ishlatsa, o'shani bor biznes tezroq rivojlanib ketadi. Agar ichki resursga kirayotgan bo'lsa, san pravsan, не pravsan, to'xta. O'zini oilaviy chalkashliklarida o'ralashib qoladi-da, shunaqami? Shunaqa. Ya'ni biz ko'proq fokusni tashqariga berishimiz kerak. Da, shunaqa. Bo'cha oila bilan solishtirsa bo'ladi. Men erkak muvaffaqiyati o'sha uyda xotirjamlik bo'lsa, bemalol ishga chiqamiz-ku, aka. Ha, shunaqa. Xuddi shunaqa. Bor energiya tashqariga sarflab, kechqurun kelib mana deb kelamiz. Agar muammo bo'lsa, bari o'ylov o'sha yerda siz boshida qolishingiz, o'sha energiyangiz qolmaydi tashqi resursga. Zo'r. Farhod aka, mana shu orada mana hozir brend haqida gaplashdik. Safiya, yana boshqa brend haqida gapiradigan bo'lsak, hozirgi 26-yildagi zamonaviy brendni asosiy yuragi nima? Ya'ni biz brend sifatida iste'molchini ongidan joy olishimiz uchun nimaga ahamiyat berishimiz kerak? Logotipga ahamiyat berishimiz kerakmi? Yo bo'lmasam servisiga ahamiyat berishimiz kerakmi? Ya'ni brendimizning kuchi hozir nimada deb o'ylaysiz? Marketolog sifatida. Bu yerda o'zi ham logotip, ham brend, ham sun'iy intellekt, ham boshqa instrumentlarga alohida urg'u berish kerak. Chunki hozir bilasizmi, oldin agar bitta instrument orqali siz qanaqa bir savdo ko'tarishingiz mumkin-da, hozir misol 4 ta, 5 ta, 6 ta, 10 ta instrument ishlatishingiz kerak. Yaxshi rezultat olish uchun. Bu degani 2026-yilda brend trendni o'zi ishlatayotgan instrumentlaringiz bor-ku, hammasi bitta savatga hammasi tushishi kerak. Bu juda muhim. Bitta savatga degan o'sha CRM yoki mijozlar bazasi, lekin tushguncha siz hamma bosqichlarni nazorat qilishingiz kerak. Mana bu aytdim-ku, mana mijozli sayohat yo'li bor. O'sha mijozni misol uchun hali Bosfor kelish manaqa, qayerda zavtrak qilsammikan deb savol paydo bo'ldi. Zavtrakatga borsammikan, bir nechta variant paydo bo'ldi. Keyin men misol uchun men zavtrak qilmoqchiman, keyin sizdan so'rashmoqchiman, qayerga borsam bo'ladi? Bosfor Family dedingiz. O zo'r, lekin bu birinchi bosqich emasdi. O'sha 3-4-qadamda siz tak Roshanikadan so'raychi, Roshanikadan so'ragandan keyin menga aytasiz. Lekin shu paytgacha men internetda qidirdim, Instagramda qidirdim, boshqa qidirdim, bir nechta variant bor. Endi zavtrak qilsak, men oilaviy bilan qilib kelamanmi yoki o'zim bilan yo o'rtoqlar bilan kelishim mumkin. Hammasi o'sha plus minus qilib, keyin bu yog'i tanlov qilib Bosforga kelishimni aniq. Telefon qilaman, joy bron qo'ying, boshqa qiling, zakaz, предварительный zakaz, zaklad bo'lsa zaklad beraman. Lekin o'sha har bitta bosqichda tashlayotgan qadamlar biznes nazoratda bo'lishi kerak. O'sha instrumentlari bor. CRM deymizmi, mijozlar ba'zan sun'iy intellekt deymizmi, ismi hammasi bitta savatga tushishi kerak. Chunki borgan sari har bitta mijozi tan narxi qimmatlashyapti. Qimmatlashayotgani uchun biz har bitta qadamni o'lchab borishimiz kerak. Mana shu mijozi tan narxi dedingiz, ko'pchiligi tushunishmagan bo'lsa, nima degani? Mijozi ham, qiymati, narxi bormi? Bu sodda tushuntirsam, siz misol uchun bir oy davomida $1000 sarflayotgan bo'lsangiz, o'sha $1000 orqali sizga 10 ta mijoz keldi. Bitta mijoz tan narxi $100. Lekin bu xarajatiga $1000 degani bu yerda ham marketing va sotuvchilarga bergan bonuslaringiz va oyligiga kiradi. Marketing barcha xarajatlar, sotuvchilar oyligi va bonuslari plus qilib, bu yoq xarajat chiqadi hamma. Demak, tan narxi deganda mana shu narsani tushunishimiz kerak. Agar bu nimasi kerak? Biznesmen ertaga men mijozlar sonini oshirishim kerak desa, demak, o'sha $100 biladi. Ya'ni qo'shimcha byudjet ajratishim kerak. deb xayoliga kelish kerak. Zo'r.
ko'rsatuvni boshida eslatib qo'ygansiz, Farhod akamlarni izohlar uchun ularni alohida sovg'alari bor. O'shaning uchun menimcha izohlarni yozishni boshlagan bo'lsanglar, bo'shashtirmaymiz. Bu yoqqa men o'zimga ham qiziq bo'lib qoldi, sovg'angiz qanaqa ekan deb. Men yozsam ham bo'ladi. Конечно. Mana shu joyda izohlar haqida gapirdik. Hozir ham yozishayotgandir. Bu ikkitasi o'tirib, o'zicha choy-poy ichib, marketingdan gapirib, marketingga pulimiz bo'lganda nima qilishni o'zimiz yaxshi bilardik. Pul bo'lsa endi zamon puldori kerak degan ma'noda agar mabodo byudjetimizni marketingga yo'q bo'ladigan bo'lsa, mahsulotimizni oldinga chiqara olmaymizmi? Reklama qila olmaymizmi? Qanaqa instrumentlardan foydalansak bo'ladi agar mabodo marketing byudjetimiz nol bo'lsa? Bizda bitta anaqa tushuncha bor, bomsh marketing deymizda. Bomsh marketing bu menimcha yengil. Bomsh marketing bu juda zo'r instrument, ayniqsa startaplar uchun va byudjet yo'qligi uchun foydalanish mumkin. O'sha juda bizda potensial bor hamkorlik marketing. Ya'ni hamkor marketing bu degani sizda qanaqa bir tovaringiz bor yoki xizmatlaringiz borda 5 ming, 10 minggacha bo'lgan obunachi bo'lgan bloger, bloger, nano bloger deymizda, unga murojaat qilib barter evaziga xizmatlar berishingiz mumkin. Xizmatlar berish mumkin. Ya'ni misol uchun biz foydalanamiz, lekin siz o'sha xolis otib bersangiz, bizga foydali bo'ladi. Nima uchun nano bloger? Ular chunki 10 ming, 5 ming, 7 ming tursa, ular auditoriya qiziqroq va живой. Chunki ular nakrutka qilmagan. Va ularda anaqa deydi, vовлечённость o'sha anaqa qiziqishi juda zo'r. Zo'r. Ularga mana shu bir variant bersa bo'ladi. Keyin hamkorlik marketing degani siz misol uchun qanaqa xizmatingiz bor bo'lsa yoki mahsulot bo'lsa, katta kompaniya murojaat HR-ga etishingiz mumkin. Bizda mana shunaqa bir ishlab chiqarishimiz bor. Keyin sizlarni xodimlaringiz uchun maxsus taklif qilamiz. Ular o'zi gruppa bor-ku. HR gruppa bor, kompaniya gruppasi bor. Ular tarqatib ketadi va kompaniyada beradi. Mana shu ma'lumot bizga mana shu murojaat qilgan. Xohlasanglar mana shu skidka qilib beradi yoki qo'shimcha qanaqa sovg'a berish mumkin. O'sha yerda 100 ta odam, 200 ta odamga siz o'zi reklama qilishingiz mumkin. Zo'r kompaniyaga. Mana haqiqatda zo'r life hack to'g'risida gapiryaptilar. Agar kimdir bomsh marketing haqida yoki bo'lmasam hamkor marketing haqida eshitmagan bo'lsa, 0 byudjet bilan ham marketing qilsa bo'lar ekan. Gap bo'lishi mumkin. Keyin bu yerda yana mana biza O'zbekiston bozoriga kirayotganimizda, o'sha marketing xizmatlar ko'rsatayotganimizda bizni hech kim tanimasdi. Hech kim tanimasdi. Meni hech kim tanimasdi va boshida o'zi haligi tanishtirish uchun baribir anaqa UGC, ya'ni haligi sarafanni marketing eng kuchli marketing instrumenti hisoblanadi-ku. Biz nima qilganmiz? O'zimiz xizmatlarni bepul ko'rsatib, lekin aytganmiz, bizda mana shu xizmat qilamiz, mana tadqiqot qilib beramiz, faqat zo'r odziv bermang, xolis odziv bering bo'ldi. Yomon bo'lsa yomon. Yaxshi bo'lsa yaxshi. Obyektiv juda, bu chestno. O'shandan keyin ko'p mijozlar kelgan. Keyin juda katta potensiali bor, lekin mana hech kim ahamiyat bermayotgan instrumentda bu maqolalarni yozish. Maqola yozish o'zi kompaniyasi haqida, eshitgan yutuqlaringiz haqida, xizmatingiz haqida, mahsulot haqida любой maqola yozib, hozir misol bepul maqola joylashtirish mumkin bo'lgan saytlar juda ko'p. O'sha saytlarni maqolalaringizni yozib turing. Qanaqa bir .a, .b, mana shu problema bor edi mijozda, bu problema hal qilib, bu natijaga biz erishdik. Yoki o'zi umuman anaqa bilan mahsulot haqida, kompaniya haqida ma'lumot bersa nima uchun kerak? Chunki sizga ham, menga ham misol uchun qaysidir xizmat yoki tovar kerak bo'lsa, biz internetga kiramiz-ku. Yozib, o'shandan keyin siz joylashtirayotgan saytingizga SEO yaxshi bo'lsa, o'sha chiqadi. Chiqadi. Mana shu bir tovar bor, mana shu bir anaqa bor, usluga bor. Shundan bir o'ylab ko'ring, balkim shu to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Mayli, untasi yo'q desa, kirmasin, u birisi kiradi. Ya'ni biz voronkani kengaytirishimiz kerak. Shu joyda mana shu joyda bilasizmi, 2020-paytda biz agentство ochganmiz bu yerda va o'zimizning keyslar haqida maqola yozdik va Spotga murojaat qilganmiz. Spot o'zi bor-ku, Spot o'ziga murojaat qildik. Ular aytdi, bizga kommersiya bir 6 yoki 8 million adashayotgan bo'lishi mumkin, lekin pul. Men pul to'lamayman dedim, chunki kontent zo'r. Orada 9 oy o'tdi, biz podkastda qatnashdik, juda ko'p mavzu qilganmiz boshqa, keyin Spot o'zi murojaat qildi bizga. Yozib bering. Endi mana shu 5 yil ichida постоянно Spot bilan ishlaymiz, maqola chiqarib bepul.
ya'ni bu juda katta bir kuchi bor. Menda boshim o'sha paytda yozgan maqolalar haligacha mijozda keladi bizga. Chunki foydali kontent berasiz-ku, ular baribir o'qiydi, bo'ldi, zo'r, yaxshi, gap bo'lishi mumkin emas. Hozir misol uchun agar siz uni gapirsangiz, manimcha alloti, to'xta, men o'qib chiqaydi. Xuddi do'konga kirganingizda darrov keladi konsultant, nima yordam kerak? To'xta, menga tegmay turgin, men o'zi bir rastdan orasida bir ko'rib chiqay, keyin kelasan. Xuddi shunaqa maqola sizga o'zi obyektivga bo'ladi. Bo'ldi, Ravshanka shu narsa qilganlar bu. Demak, bizani internet olamida bu hamma narsa saqlanadi. Ma'lum paytda albatta chiqib keladi. Mana shu narsa keyinchalik ham sizga 100% ijobiy ta'sir qilishi mumkin. Mana hozir biz nol marketingda shu narsaga chiqdikki, balkim bizani o'zbek biznes olamida marketing kanallaridan biz ahamiyat bermayotgan, lekin potensiali katta bo'lgan kanallar bordir. Bor. Shular haqida nima deya olasiz? Ya'ni biz undan balkim foydalanmayotgandirmiz. Balkim biz uni potensialini to'g'ri baholamayotgandirmiz. Bizda O'zbekistonda mana qaysi kanal bor? Facebook, Instagram, Telegram, hozir juda tez LinkedIn rivojlanyapti. LinkedInni mana B2B'lar uchun deb o'ylagan bo'lishi mumkin, lekin o'zi zo'r platforma. Hamma startapchilar LinkedInda, HRlar LinkedInda, biz egalari уже keyingi bosqichga chiqqanlar, biz egalari ko'p o'sha LinkedInda. Keyingi bosqich bu yomon ma'no emas. Hozir keyingi bosqich chiqmagan yomonmi? Yo'q. Bular уже bu yoqda mijozlar qidirishyapti, xodimlar qidiradi. Ya'ni bor fokus o'sha yerda. Lekin savolingiz juda o'rinli. Eng katta foydali kanal bu mijozlar bazasi. Ya'ni bizda mijoz jalb qilishni o'rganib qoldik, lekin uni saqlab qolishni bizda hali bilim yo'q. OKBga ahamiyat berish kerak. Da, OKBga ahamiyat berishimiz kerak, keyin OKBdan AKBga aylantirishimiz kerak. Ya'ni mijozlar bazasi Ravshanka meni mijozim qachon nima xarid qilganlar, o'rtacha qanaqa bo'lganlar, nima olganligi juda olmay qo'ydi. Keyin o'zi mana shu narsa olib turadi-ku bizda. Unga maxsus sovg'a xabar beradi, Ravshanka yovib ketdingiz, aka, keling do'konimizga. Kelib keting, mana shu sovg'a sizga bor. Tug'ilgan kuningiz bor ekan. Boshqa bor, u bor, bu bor. Alloh assalomu alaykum, yo Ravshanka assalomu alaykum deyishi boshqacha-da. To'g'ri. Mana masalan hozir Farhod aka bizga juda ham qimmatli haqiqatda ma'lumotlar beryaptilar. Marketingga, reklamaga million pul sarf qilgandan ko'ra, ma'lum yil ishlagan paytda orttirgan OKBdagi mijozlarga ahamiyat berish, ulardan xabar olish, ulardan shu tug'ilgan kuni bo'ladimi, juma bilan tabriklash bo'ladimi, nima bahona bilan bo'lsa ham aloqani qayta tiklash biz uchun ko'proq foyda olib keladi o'zi aslida. Shunaqa ham. Va bilasizmi, oldin CRM kerak, CRM zamon keldi, lekin CRMni ishlata olmayapti. CRM o'rnatdim, qani mo'jiza. Mo'jiza yo'q. Ular ham ishlatish kerak. Unga, kстати, reklama kerak. Har bir CRM ishlash bo'yicha. Endi CRM tushgan leadlar, mijozlar, endi mijoz tushdimi? Endi alohida mana leaddan mijozgacha CRM, o'sha mijozni qayta sotuvchi CDP deyiladi. Customer Data Platform. Endi bu degani ma'lumotlar bazasi o'sha ichidagi bo'lgan mijozlarni tahlil qilib chiqadi. Kim nima qachon xarid qilganlar. Bilasizmi, hozir men shu aytmoqchi bo'lganim, Safiyada mana shu narsa juda rivojlangan. Omnikanal deyiladi. Bu hamma omnikanal, hamma bitta savatga tushadi degani. Bitta savatga tushgandan keyin bu mijoz necha marta xarid qilganlar, nima xarid qilganlar haqida bilishni imkoniyat bor. Shu narsa joriy qilish kerak. Qimmat deyish mumkin, lekin baribir shu joriy qilmasangiz, ertaga 2x qimmat bo'lib ketishi mumkin. Ya'ni vaqtida bu narsaga reaksiya qilishimiz kerak bo'ladi. Biza pulni ekonom qilishimiz kerak, lekin qaysi pulni ekonom qilish kerak va ertaga hozir pul ekonom qilsa nimani erisha olmayman deb ham ko'rish kerak. To'g'ri tahlil qilishimiz kerak, albatta. Упущенный выгода deydi, u o'sha yo'qotilgan daromadni tahlil qilolmayapmiz. To'g'ri. Ya'ni marketingga million pulni ishlatish hammani ham qo'lidan keladigan narsa-yu, lekin ishlatmasdan turib ham samara olish mana hamma uchun ham bor ma'lumot emas. Mana hozir o'rgandik masalan shu narsa. Men to'g'risi xursand bo'ldim. Bu yerda marketolog, o'zi gapingiz bo'ldimda, marketolog bu yerda ish boshlayotganda sotuv varonkani tahlil qiladi. Sotuv varonka qaysi bosqichlar bor, qaysi men bevositaga javob beraman, qaysi men bilvosita javob beraman, lekin sotuvga javob berish shart. O'sha har bitta bosqichda KPI aniqlab, KPI har bitta xodimga biriktirib,
so'pi doktor bilan o'tirib sifatli nima ekanligini kelishib olib, sun'iy intellekt joriy qilib, ya'ni sun'iy intellekt ichiga bu degani hamma o'sha call centerga tushayotgan qo'ng'iroqlarni tahlil qiladigan sun'iy intellektni joriy qilib, keyin bu yoqni targetni ochadi, kranni ochadi. To tizim bo'lmaguncha, agar target yoqadigan bo'lsa yoki просто o'sha byudjet sarflayotgan bo'lsa, bu samarasiz sarflanish bo'ladi. Chunki hozir hammamiz bilganimiz shu Instagramda target yoqishda. Hammamiz Instagramda o'tiribdi, bizani auditoriya deymizda, $100 targetga otib yuboramiz, keyin yana $100, natija bo'lmagandan keyin bu ham ishlamas ekan, odamlar bekor gap gapiribdi deyishadi, lekin o'sha target yoqishdan oldin qaysi instrumentlarga ahamiyat berish kerak to'g'risida shu narsaga ahamiyat beriladi. O'zi teleda anaqa tishlar bor, uni yamatish kerak. To'xta, tishlar shu tele surxayotgan normalni tutdi, bo'ldi, davay och kraningni deyish kerakda. Bilasizmi, biznes egasi o'zi jarayon mana operatsionga ishlayotganda ko'p narsa baribir anaqadan upskat qiladi-da. Shunaqa e'tibor bermaydi. Bitta loyihada o'sha call centerni ham marketing audit qilganimizni, bu yoqda call centerga tushayotgan qo'ng'iroqlari 20%, 18% пропущенный zona bo'lgan va ularga qaytib chiqmagan. 18% 7% konversiya bo'lsa, shu 7% konversiya 18% agar misol uchun 100 ta bo'lsa, 7% konversiya shu 77 ta odam o'rtacha $200 biz yo'qotdik. Hisob kitob qilish oson. Ya'ni bizni jami пропущенный звонок bo'lsa 100 ta, o'rtacha konversiya 7% bo'lsa, 7 ta mijoz biz yo'qotganimiz bo'ladi. Ya'ni bu bizani xodimlarni mijozlar bilan bo'layotgan elementar suhbatini o'zida ham bizni konversiyadan juda ham katta yo'qotishlarimiz bo'lib turibdi do'stlar. Faqatgina shu narsani analiz qilib turib ham biz sotuvlarimizni oshirishimiz mumkin demak. Shunaqa. Ya'ni tizimlashtirish degan birinchi navbatda byudjetni oshirmasdan ichidagi jarayondan hammasi to'g'rilab chiqib, sotuv varonkaga kim javob beradi, qaysi bosqichga kim javob beradi, KPI bormi yoki yo'qmi, qaysi instrumentlar orqali bu nazorat qiladi. O'zi jarayonlarni o'sha biz egasi bitta tugmaga bosib hamma ma'lumot oladigan qilish kerak. Bunda imkoniyat bor. Bilishmaydi ko'pchilik. Bitta 1S'da, Excel'da, CRM'da, Telegram'da, Izbrin'da bu nima kasha papasha-ku. To'g'ri. Ya'ni bu biznes egasi uchun bu orzu-ku. Masalan, qaniydi hammasi tizimlashgan bo'lsa-yu, hammasi o'zini ishini qilsa-da, biznesni rivojlantirsa oyma-oy. Mana marketingda, mana shu gapingizga marketingda ish boshlayotganingizdan oldin o'zi startap qilishingizdan oldin yoki keyingi yilga strategiya qilayotganingizda ekspertni intervyu bor. Mutaxassis bilan gaplash. Sizga mana bu bir ideya kelib qolganini, shu ideya yashayotgan insonlar 1-3 yil yashayotgan insonlar bor. Ulardan so'ra, men tekstilda biznes ochmoqchiman. Roshan aka. Roshan aka, Farhod aka, siz o'ylovlaringiz vaqti boshqacha. Bu qolib ketgan trend. Hozir mana shunaqa, yo'q deydi. Men hozir sizga gapirayotganman, podkastdan oldin gapirayotgan yangilik bo'lgan-ku. Chunki men bu sohada yashayotganim uchun sizga beraman ma'lumotlar. Xuddi shunaqa menga misol uchun agar men tibbiyot klinika ochmoqchi bo'lsa, ertaga shu yo'nalishda ishlayotgan borib gaplashib, pul berib unga konsultatsiya uchun, "Okey, iltimos, bu yordam bering." Vaqtingizni ekonom qiladi, asabingizni, pulingizni. Okey, bu uncha ko'p narsani ekonom qiladi. Sahringizni ekonom qiladi. Eng asosiysi. Shu, okey, bu hamma instrumentni o'zi bor. Men bitta narsa aytmoqchiman. Ya'ni O'zbekistondagi biznes egalari hozir marketing nima talab qilish kerak. Auditoriya kim, ya'ni mijozlar kim, ularning og'riqlari, ularning sayohat yo'li qaysi bosqichdan o'tadi, konkurentlari kim, konkurentning nima o'zi afzalligi bor yoki zaif tomonlari bor. O'zi bu biznesga solishtirayotganingizda brend trendlari, o'zi bozor trendlari bor, ya'ni qanaqa zamonaviy narsa kirib kelishi mumkin bozorga. Keyin marketing byudjet va bu byudjet orqali men nima natijaga erisha olaman. Eng muhimi marketing strategiya biznes maqsaddan kelib chiqadi. Biz 2026-yilda yoki 2027-yilda shuncha оборот qilmoqchimiz. Marketing sen nima qila olasan? Marketing bozor o'rganib chiqadi, o'zi real, nereal, real bo'lsa qaysi usulda bilan, qaysi byudjet bilan erishish mumkin. Va har bitta jarayonga avtomatizatsiya, CRM, mijozlar bazasi ishlashi, sun'iy intellekt call centerga va marketingga hammasi joriy qilib, hammasi bitta aniq savatga bitta joyga tushadigan qilsa, unga Nobel premiyasi bersa bo'ladi.
zo'r. Mana bugungi podkastimizda menimcha marketing bo'yicha juda ham qimmatli ma'lumotlarni oldik. Men buning uchun Farhod akamlardan juda ham katta minnatdorman va boshida aytganimizdek, agar izohlarni bergan bo'lsanglar, mana shu izohlar orqali ham sizlar Farhod akamlarni o'zlarini qo'llaridan sovg'a olish imkoniyatingiz bor. Buni biz chiroyli tashkillashtiramiz. Siz o'zingiz belgilab berasiz, kim g'olib bo'lganini, keyin biz ularni alohida chaqirib, xudo xolasa sizdan atalgan sovg'ani berib yuboramiz. Savollarimizning yakunida o'zi savollarning yakunini bermoqchi emasman, lekin baribir vaqtimizda chegaralangan, afsuski. Sizni Farhod aka Kamilovni bizani auditoriyaga murojaati nima deb biznes egalariga yo bo'lmasam shu biznesda endi ish boshlayotgan hamma uchun nima murojaat bilan o'zingiz bir fikr bildirgan bo'lardingiz? Agar biznes egalari bo'lsa, birinchi navbatda marketingni yaxshi o'rganib chiqish kerak. O'zi marketing nimaligini. Ustoz topadimi yoki kursga boradimi, marketing o'zi nima ekan va marketing instrumenti o'zim biznesni qanaqa men joriy qila olaman. Qanaqa instrumentdan foydalanishim mumkin. Marketolog nimasiga javob beradi. Ya'ni marketingga chuqurroq kirish. Ya'ni siz shu narsani tavsiya qilasiz. O'zi eng katta marketolog biznes egasi bo'lish kerak. Demak, biznes egasi marketing nuqtai nazaridan qolganlarga qaraganda ko'proq ma'lumotli bo'lishi kerak va shu narsani ulardan keyin talab qilish uchun ham omili bo'ladi. Albatta, chunki raqobatchilikdan ustuvorligi paydo bo'ladi. Misol uchun, o'zi agar marketing tushunsa, o'zi auditoriya kimligini tushunsa, unda nima og'riqli bo'ladi bilsa, o'shandan keyin o'zi har bitta qaror qabul qilayotganingizda o'zi bo'ladi. Aha, bu meni auditoriyaga keladimi, meni auditoriyamga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Aniq savolga javob topadi. Ya'ni o'zi auditoriya kimligi, uni ehtiyojlari nima va nima uchun uni mijozlari kelib, buni biznesga kelib anaqa foydalanadi, mahsulotdan yoki xizmatdan foydalanishni shuni bilib olish kerak, tadqiqot orqali. Zo'r. Maza qildik. Haqiqatda bugungi suhbatda marketing bo'yicha bilmagan, eshitmagan juda ham ko'p foydali ma'lumotlarni oldik. Menimcha bizning auditoriyamiz uchun ham juda ham qiziqarli bo'ldi. Butun jamoamiz nomidan sizga minnatdorchilik bildiramiz, Farhod aka. Kelganingizdan xursand bo'ldik. Yana albatta sizni chaqiramiz. Bo'lmasam dasturxonimiz yakuniga sizdan bir duo olamiz. Ya Allohim Parvardigor, barcha ishlarimizni va fayzi barakatlar xotirjam bersin. Alloh akbar. Rahmat aka. Kelganingizdan xursand bo'ldik.